Assalomu alaykum, yaqinlar. Sizlar uchun чётко скидка lar bilan tanishtirib boraman. Shu ko'rib turgan 25 mingga sotilib turgan ro'mollarimizni sizlar uchun aka akalardan ko'rsatib bo'laman. 25 mingga sotilib turganlar sizlar uchun 15 ming so'm aytib beramiz. Keyin beraqa aka. Qatori bilan 15 ming so'm-ku bularni. Ikkisini 25 aytib beraman bularni. Tigrdan tap shuncha марловка ro'mol bo'ladi. Boshda turadi 1.20 размер i. Keyin bak aka, baktanga, bakdan. Bu ko'rib turganlaringiz hammasi 10 ming so'mman. Tutganingiz 10 ming so'mman bo'ladi. Aka, aka. Marhabodan oz qolgan yaqinlar, marhabo ro'mollarimiz. Bu чистый турецкий ro'mol bo'ladi, yana marhabo. Mana bu yerdan ko'rsanglar bo'ladi. Yana marhabo, yana Turkiya. Bu ham yozilib turibdi даже yana. Originalligini shu yerdan bilsanglar bo'ladi. Keyin bu aka. Ayni Gikkodan ro'mollarni sizlar uchun 35 ming so'm aytib beramiz. Buni sharti bizlarga obuna bo'lib qo'yishingiz kerak. Подписаться bosib qo'yasiz, 35 ming so'm sizlar uchun. Keyin aka, родной. Keyin toza скидка lar. Shunda do'konda hamma narsa скидка da bo'lib turibmi? Shunda hamma ro'mollar скидка da bo'lib turibdi. Kelaverasizlar. Buni sharti bizlarga obuna bo'lib qo'yasizlar. Bo'lgan xohlagan ro'mollaringiz оптом baholarda xarid etishingiz mumkin. Boshqa yerlardan ko'rib, baholarni bilib kelaverasizlar. Оптом bahoda kelishilgan narxlarda beramiz.